Bugun sana 10 noyabr. Men ekkan gullar, ko'chatlar mana barg qilibdi. Mana yangi barglar chiqaribdi. Bu yerda bitta, bu yerda ikkita chiqargani bor ekan. Bularda uncha ko'rinmadi mana. Mana bu yerda ham chiqaryapti. Yana mana bu yerlardan chiqaryapti yangi barglar mana. Yangi barglar birin-ketin chiqaryapti hammasi. Ya'ni ildiz otyapti bular. Ildiz otishni boshlagan. Shuning uchun yangi barglar chiqarishni boshlagan atirgul ko'chatlarim. Xo'sh, mana qizilcha, qizilcha, qizilcha bo'lib yangi barglar chiqaryapti. Demak, ildiz otyapti.